Qulay biznes muhiti tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashda ularning tashabbuslarini amalga oshirishda muhim omil sanaladi. Shu sababdan yurtimizda har yili bir necha o'n minglab yangi tadbirkorlik subyektlari, yangi ish o'rinlari va turli mahsulotlar turlari bilan bozorga kirib kelmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu mavzuda. Jizzax viloyat hokimining 2019-yil 31-oktyabrdagi 396 sonli qaroriga asosan Paxtakor tuman hokimligiga qarashli Paxtakor tumani Bog'ishamol qishloq fuqarolar yig'ini hududida joylashgan omborxona binosi elektron auksion savdosida 2 million 1 so'm xarid qiymatida Paxtakor manzarasi xususiy korxonasi tomonidan yutib olingan edi. 2020-yil 27-yanvarda 12 sonli oldi-sotdi shartnomasi imzolanib, obyekt negizida meva va sabzavotlarni saqlash ombori tashkil etildi. 2022 yılı tamarga hizmeti klasteri kıp bir yerde rivajlandırmak için. Ambarhanamızı rivajlandırış maksadı iki de teknik aldık. Maksadımız şu ahalı tamargası yetiştirirken maksulatlarını ahalının üyüden hap gelip şu yerde ambarhanayı alıp bazarlarga olib chiqish, chetga eksport qilish 22-yinchi yilda mana shu korxonamiz tomonidan urug'larni ham o'zimizda tarqatib, shu yerga muzlatgich, meva, sabzavot quritish uskunasi olish rejalarimiz bor. Kelajakda 10 ta ishchi o'rin rejalashtiryapmiz. 400 million so'm investitsiya kiritish hamda 4 nafar yangi ish o'rinlari yaratish sharti bilan ish boshlagan tadbirkor hozirgi kunda 411 million so'm miqdorda investitsiya kiritdi. Paxtakor manzarasida shofyor bo'lib ishlaymiz ishchi. Oyliklarimiz yaxshi, o'z vaqtida beryapti. Kamchiliklar yo'q, hammasi joyida. 3 yildan beri ishlayman. Yangi texnikalar berdi, shuni orqasidan oilamni boqayapman. Yurtimizda faoliyat yuritayotgan Baxtiyor Ochilov singari tadbirkorlik subyektlariga davlatimiz tomonidan yaratilayotgan keng imkoniyat va sharoitlar zamirida yurt iqtisodiyotining rivoj topishi, xalq farovonligi mujassamdir desak xato bo'lmaydi.